Avtodromda imtihon markazi bilan birga bir bo'lgan maketi sizlarga hozir eslaringdan chiqmaydigan qilib tushuntirib beraman. Sda startdan boshlanadi, piyodalar o'tish joyiga kelib to'xtaysiz 5 sekund. Bundan o'tgandan keyin estakada, estakadaga 5 sekund to'xtab, orqaga tushib ketmasdan oldinga yana harakatlanasiz. Bu yerdan yurib boraverasiz. Birinchisi yuk mashinaniki, keyingisi yengil mashinaniki bo'ladi. Yengil mashina 90 graduslikdan chiqib turib, o'ngga qayrilasizda, chorrahadan to'g'riga o'tiladi. To'g'riga o'tib, bu yerdan o'ngga qayrilasiz. Yengil mashinaniki birinchisi ilonizdan chiqasizda, ilonizdan chiqqaningizdan keyin to'g'riga harakatlanasiz. Chorrahadan ikkinchi aylanada ham to'g'riga. Bu yerdan o'tganingizdan keyin orqa гаражный парковка bor. Гаражный парковка birinchisida avtomobil qo'yayotgan bo'lsa, ikkinchisiga o'tib, keyingilariga qo'ysangiz bo'laveradi. Bu парковка lardan chiqib turib, bu yerdan o'ngga burilasizda, chorrahadan keyin chapga qarab yurasiz. Chapga yurganingizda temir yo'l kesishmasi bor, tartibga solinmagan. Bu yerda to'xtab, 5 sekund kutasiz. Bu yerda 20 tezlikdan 40 tezlikka oshirish kerak. Tezligingizni oshirasizda, скорость ni ikkinchisiga olib, tezlanish bo'lagida tezlanib kelasiz. Dependent tormoz qilib to'xtaladida, avariyada yoqiladi. 5 sekund turasiz, o'zi signalizatsiyasi o'chadi, keyin harakatingizni davom ettirib, yonbosh парковка, yonbosh парковка ga qo'yib bo'lganingizdan keyin chorrahadan o'ngga yurasiz. Birinchisiga emas, ikkinchisi B yo'lagiga yurasizda, finishga qarab chiqib ketaverasiz. Keyingi videolarimizda, xudo xohlasa, to'liq mashqlari bilan tushuntirib beramiz. Xuddi mana shu raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumot olsangiz bo'laveradi.